14 8600 164 ming yurgan toza. Petnosi bor. Gap yo'q, ko'tarilibdi narxlar. Aka sotildimi bu? Necha pul bo'ldi? To'ylarga minilar aka. 12 razmer balon o'rtoqlar, kecha chiqqan mashina kepti. Gap yo'q ama, yangi nolovkani bozordan olsalar ham bo'laveradi shunaqa kerak. 8 kalar necha pul bo'ldi? Yilichi. 2020. Bo'laveradi gap yo'q, 8300 ga. Oho, 22 narx. Sotildimi aka? Sotilmaydi. To'ylarga minilar aka. 12 razmer balon o'rtoqlar, kecha chiqqan mashina kepti. Gap yo'q ama, yangi nolovkani bozordan olsalar ham bo'laveradi shunaqa kerak. 8 akalar, bugundan boshlab minoksidilni ko'rib turibsizlar. Simotradigan aksiyamiz boshlandi 900 rubldan. Agar optim oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan tabletkalar bo'ladi. Mana bu kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bahil qilib qo'ydi. Teri kasalliklar, dermatit, psoriazda bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qultuq, pultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda 1 oy davomida yo'qotadi. Shu narsani keraksiz tuklarni yo'qotadigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi videoni pastda nomer qoldiraman. Optimga ham ishlaymiz. 10 tadan ko'p bo'lik va bundan da arzon qilib beramiz. Bu aka sotildimi bu? Nechun bo'ldi? Yilichi. Qulluq bo'lsin aka, to'ylarga men. 2009 4000 ga ketdi to'rtoqlar lada. Nechun bo'ldi aka? 5000. Yilichi. Qulluq bo'lsin. 5000 buris 2010 ketdi jigarlar. Xo'p, akalar barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kanali Qo'qon mashina bozoridamiz. Ko'ryapsizlar, polni Qo'qonni hozir darvozasining tagida turibmiz. Sotilgan hamda sotilmay qolgan devo mashinalarini sizlarga ko'rsataman aka. Nafaqat devo, balki hamma-hammasini ko'rsataman. Bugun chorshanba. Chorshanba kuni Qo'qonda bozor bo'ladi aka. Yakshanba kuni Namangan, Farg'ona, Andijonda, juma kuni yana bitta Andijonda, payshanba kuni Norinda bo'ladi o'rtoqlar, seshanba kuni Chustda bo'ladi. Ma'lumot uchun aytib qo'yibman. Xo'p. Aka sotildimi? Necha pul bo'ldi? 6.5 bo'ldi. Lassan jentrasmi bu? Yili nechchi? Qulluq bo'lsin aka. 2010 Lassetti jentra qilingan, ketdi 6500 ga. Gap yo'q aka, yana bitta jentra chiqardi va Damas chiqardi. Hozir sizlarga ko'rsataman. Xo'p. Boyga sotildimi? Necha pul bo'ldi? Yilichi. 2001 3400 ga. Bo'ldi aka, to'ylarga mening. Sağ bo'ling. Mahmudjon esa chiqqan. Yashayman, brat. Xo'p, yana bitta jentra akalar, luklari bilan. Aka, necha pul bo'ldi bu? 12. Yilichi. 15. Qulluq bo'lsin aka, to'ylarga mening. 2015 9200 ga. Boy aka, necha pul bo'ldi? Yilichi. 2015 6315 ga. Gap yo'q ama, ko'tarildi Damas. Damaslar ko'tarilib to'rtoqlar. Qaraylar, 15larda ham 6300 deyam. Xo'p, akalar. Kelaverasizlar mana Qo'qondamiz. Afsonaviy Qo'qon. Kuchayib ketgan Qo'qon o'rtoqlar. Zilbetda. Do'stlar, Qo'qon mashina bozoriga kelmoqchi bo'lganlarga akalarimiz kerolishlarda bozorga kirmasdan chap qo'lda Tiko bozor bor, o'ng qo'lda Guruzovoy bozor bor. Ichkarida juda yengillar boshlanadi. Mana sizlarga yana bitta jentra chiqyapti. Kondisionerda yo'qopti. Sotildimi aka? Bo'ldi, gap yo'q, eshitmadi brat. Spark chiqyapti akalar. Boy aka, necha pul bo'ldi? 5000. Yilichi. Qulluq bo'lsin, 5300 ga birinchi payasi 2014 qop-qora Spark ketdi akalar. Jentra janoblari qop-qorasidan kelyapti, hozir ko'rsataman sizlarga o'rtoqlar. Ana. O'n akalar, ko'ryapsizlarmi? Hozir so'raymiz. Opa bor ekan oldida, akani o'zidan so'raymiz. Menimcha sotilmagan o'rtoqlar, cho'da turishibdi yalay. Aka, necha pul bo'ldi bu? 820. Yilichi. Oldi kapot ochiq ekan. 2019 8100 ga akalar ketdi, gap yo'q. Evet, akalar assalomu alaykum. Charchamasdan tuzingizda. Olyapsizlar akalar, tinchmisizlar? Yashang, brat. Rahmat, rahmat. Ishtiqlaylik. Yashang, o'zimiz radnoylar.
Gap yo'q. Jentni jan noto'g'ri qo'yib olibdi, o'zi bilsa. Qizig'i yo'q, yo'lga qo'yib olibdi. Next 3 chiqib kelyapti, o'rtoqlar. Hozir sizlarga ko'rsataman, Next 3 nech pul bo'ldi ekan. Boy aka, nech pul bo'ldi? Nech pulga sotildi? 87. Yilichi. Qulluq bo'lsin aka. 8700 2019 ga ketdi akalar. Xo'p, Matiz chiqyapti, Matiz. Boy aka sotildimi? Nech pul bo'ldi? Yilichi. 8. 2008 3300 ga ketdi. Gap yo'q, qulluq bo'lsin. Voy brat, sotildimi? Akalarimiz konditsionerda yo'q qo'ygan, eshitmayapti, 4-chi pays avtomat korobka Cobalt o'rtoqlar. 12 ming deydi. Aka sotilmadimi? Yu! Yana bitta Nexus 3 chiqyapti, akalar, ko'ringlarchi. Sotildimi aka? Sotildimi? Yo'q, yo'q. Voy bola. Voy bola. Ne var bu kırda? Aka satıldı mı? Ne çul böldü? Yılıçı? 20. 20 7752 ketti. Zor. Dostlar hazır yine bir de Damask yaptı. Kuramız kani ne çul der eken. Damask 212 razmiyer. Aka satıldı mı? Ne çulden kayttı? Hop hop kayttan. Satıldı mı aka? Ne çul böldü? Yılıçı? Ne dedi? 5900 bo'pti. Bilmadim, yilini aytmadim menimcha. 5900 bo'pti, aytmadi yilini. Aytmadi yilini. Sotildimi aka? Toy boy aka sotildimi? Sotilmabdi akalar. Yangi safar sotib yuboramiz, o'zim reklama qilib beraman. Xo'p, qani Bordeaux svetda Matiz chiqib kelyapti o'rtoqlar. Matiz janoblari. Hoja aka sotildimi? Ne shul bo'ldi? Sotilmadi mi? Bunu reklama qilganman, boyaga balani ko'rdinglar. Gap yo'q. Yana bitta Matiz chiqib kelyapti, stalnoy svetda. Sotildimi aka bu? Ne shul bo'ldi? Yilichi. Buni bilan buni bir xil 2800. Gap yo'q, 2008 2800 ga ketdi. Qulluq bo'lsin, to'ylarga minglar akalar. Agar ko'ryapsizlarmi, olganlar olyapti, voy bo'ldi. Nexia 2 chiqib kelyapti. Sotildimi shep? Ne chul bo'ldi? Yilichi. Qulluq bo'lsin. 2015 6500 ga kelar. Ko'ramiz aka bizlar. Gap yo'q, gap yo'q. Likeni bosinglar bratlar. Sotildimi aka? Ne chul bo'ldi? Yilichi. 4400. Yana ne chul olmadim aka. 10 dedimi? Bo'ldi, 2010 4400 ga ketdi aka. Xo'p, Damazlar chiqib kelyapti o'rtoqlar, sekin-sekin ko'rasizlar holatini. Yuravering aka, yuravering. Demaydi, yuravering. Sotildimi aka? Sotildim aka. Nechul bo'ldi? 53 yarim. Yilichi. 11. Qulluq bo'lsin, to'ylarga minglar. 5350 2011 tanirovkalari bilan ketdi o'rtoqlar. Labo, sotildimi aka labo? Sotilmadimi? Bo'laveradi aka. Keyin safar o'zim reklama qilib beraman, sotib yuboramiz. Shep sotildimi? Nechul bo'ldi? 3800. Qulluq bo'lsin, yilichi. 2005 3875 ga ketdi. Akalar nechul bo'ldi? Yilichi. 2020. Bo'laveradi, gap yo'q, 8300 ga. Oho, 22 narxi. Sotildimi aka? Sotilmabdi. Agar yana bitta yangi Damas chiqib kelyapti, ko'raylikchi. Sotildimi aka bu? Nechul bo'ldi? 0 ofkami? 2022 8152 0 ofka o'rtoqlar ketdi mana. Xo'p, Nexia ut janoblari. Shep sotildimi bu? Bo'ldi. Hop, bo'ladi, keyin safar reklama qilib beraman, o'zim sotib yuboramiz. Cobalt sotilmadimi aka? Sotildimi aka? Nechul bo'ldi? Yilichi. 15 6500 ga zo'r. Akalar nech pul bo'ldi? Qaytdimi? Bo'laverar, reklama qilib beraman o'zim keyin sizlarga. Hoja aka nech pul bo'ldi, hoja aka? Hop bo'ladi. Do'stlar, Jiguli, Jiga kelyapti, Jiga. Jigani ko'ramiz. Ana sotildim. Sotildimi aka bu? Nech pul? Yilichi.
10 milyon bo'pti o'rtoqlar. Lasetti akalar qaynisan ham yo'qolgan endi. Nima dedi o'zimiz obro'yimizni to'kib tusmagan kelmadi. Boyaga sotilmadimi? Necha pul bo'ldi? 10 ming bo'pti o'rtoqlar. Gidet 2800 atrofida. Aka sotilmadimi? Yo'q, sotilmabdi, bo'laveradi. Necha pul bo'ldi boyaga? Sotilmadimi? Bo'ldi aka, xo'p. Keyin safar o'zim reklama qilib beraman. Akalar sotildimi? Hech pulga bermadinglar buni. Hech pulga bermadinglar. 1100ga pochta berib yuboramiz. Telefon nomeringizni ayting, yuravering. 88. Bo'ldi aka, 628-18-88 1100ga berilmayapti. Yesicha telefon qilsanglar batafsil ma'lumot beriladi o'rtoqlar. Sotildimi aka? Necha pul bo'ldi? 8300. Yilichi? 2022. Pul pulluq bo'lsin, gap yo'q. Xona eshit yopmayapsiz, ehtiyot bo'ling. Bo'ldi, ketdik. To'ylarga minilar aka. 12 razmer balon o'rtoqlar. Kecha chiqqan mashina kelibdi. Gap yo'q ama, yangi nolovkani bozordan olsalar ham bo'laveradi shunaqa aka. 8200 nolovka ekan. Hoja aka sotildimi? Necha pul bo'ldi? 8000. Oma dahshat, nejni svet ekan. Yilichi? 20. Qulluq bo'lsin. To'ylarga mining. Kraska toza. Qulluq bo'pti. 8000 2020 sotilibdi aka. Gap yo'q akalar. Gap bo'lishi mumkin emas. Namaz necha pul bo'ldi? Yilichi aka, assalomu alaykum. 19.20. Kraskasichi. Toza. 19.20 7200. Shunaqami? Qulluq bo'lsin 70000 yurgan Damas o'rtoqlar 7200 ga 19.20. Sotildimi aka? Necha pul bo'ldi? Yilichi. Qulluq bo'lsin, to'ylarga mininglar. 2008 4900 ga Damas ketibdi. Qolib ketamiz. Boyaga necha pul bo'ldi? 42. Yilichi. 2008 4200 ga Damas van sotilibdi akalar. Qolib ketinglar. Sotildimi aka? Bo'laveradi aka, gap yo'q. Minib ko'rganchi ketyapti o'rtoqlar, biz nariga yengil qatorga o'tamiz, qani? Spark, spark, spark. Aka necha pul bo'libdi bu? So'ramadingizmi? Sotildimi aka bu? Necha pul bo'ldi, assalomu alaykum. Yilichi. 14. 8600 164000 yurgan toza. Bitnosi bor. Gap yo'q, ko'tarilibdi narxlar. Aka sotildimi bu? Necha pul bo'ldi? 77. Yilichi. 20. Qulluq bo'lsin. 7700 2020 ga baraka bo'libdi. Aka necha pul bo'ldi bu? 2700. Qulluq bo'lsin aka, to'ylarga minglar. 2007 3500 ga o'rtoqlar. Oppoqqina saka diskalar bilan mana sizlarga Nexia baraka bo'libdi. Zo'r akalar, xudo xolasa bugun baraka juda ko'p bo'libdi. Boyaga sotildimi bu? Necha pul bo'ldi? 100-200. Yilichi aka. Qulluq bo'lsin. To'ylarga mininglar. 3399-yil ishlab chiqarilgan akalar. Baraka bo'pti. Gap yo'qmi? Moshni bo'pti. 95 qoldi bular. 7 Gentra janoblari. Gap yo'q. Necha pul bo'ldi aka bu? 100000ni olib chiqdingizmi bir aylani? Yashayin birad. Qolaveradi. Hoja aka, best sotildimi best? Necha pul bo'ldi? Qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin, yilichi. 7 toza. 3750 ga 2007 ketibdi. Gap yo'q, zo'r o'pdi. Aka sotilmadimi? Yo'q. Bo'ladi. Spark bari bir javob bermaydi o'rtoq, buni reklama qilganman. 13 6000 gami? Kraskasi qancha? 30% yurgani qancha aka? 318000. Ikkinchi pozitsiya ekan-a? Yaxshi o'psiz. Gap yo'q, kaltak oldi orqa but ekan. 6000 ga deysizmi? Zo'r o'psin aka, qulluq bo'lsin. Gap yo'q akalar. 6000 ga Cobalt minaman deydiganlar mana olib ketyapti akalarimiz uje. 30% kraskasi bor, oldi orqa pechat, 314000 yurgan, ikkinchi pozitsiya. Sotildimi aka bu? Necha pul bo'ldi? Yilichi. 21 6900 ga o'rtoqlar sotilibdi. Boyaga sotildimi? Sotilmadi. Necha pulga bermadingiz? 3200 ga. Bo'laveradi. Yili necha edi buni? 2001 da 3200 ga bermabdi. Sotildimi shef? Hop bo'ladi. Hop bo'ladi. Hop bo'ladi akalar. Boyaga sotildimi? Qalaydan chiqaryapsiz? Sotildimi aka? Yo'q.
Ne şunlu vermediniz? Yaşayın birad. Satıldı mı ki? Ne şunlu böldü? Kulluk basın. Yılın etçi? 97. 97.3500 ge. Keptekeler gap yok. Kobol sakka diskeler bile. Satıldı mı ki bu? Ne şunlu böldü? 77. Kulluk basın. Yılın etçi? 2014 7750 kraskasi qanaqa? Bitta avtomat. Gazlari bor. 2-paysi, 3-paysi 222000 yurgan. Zo'r aka, qulluq bo'lsin. Sotilmadi bu aka, baribir javob bermaydi akalar. Yana bitta Jiguli kelyapti. Sotildimi aka? Nech puldan qaytdi? 11. Yili nechchi? 11 millionga bermadingiz. 1983 yilgi o'rtalar Jigani berilmabdi. 07 bo'lganda ham. Assalomu alaykum, charchansiz aka. Nech pul oldinglar? Ha. Nech pulga bermadinglar? 70. Yili nechchi? Nech? 2012. 2012 7300 ga bermanglar. Tozami? Qayerda boshlaysizmi? Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 97. Aha. 580 0105. 97li 580 0105. Gap yo'q aka. Boyga sotildimi? Hop bo'ladi. Aka sotildimi? Sotilmadi akalar. Hop, Cobalt so'raganlarga. Aka sotilmadimi? Hop bo'ladi. Do'stlar, kanchadan joy qo'ygan odamdan so'rashdan foydasi yo'q, chunki ular kattayib ketganski. Aka sotildimi bu? Nech pulga bermadingiz? 2000 ga bermadim. 2000 ga bermadingiz. Nech pul edi yili? 98-yil 2000 ga berilmaydi. Telefon nomeringiz nech? 938 998 5200 Bo'laveradi aka. Yes, icho. Akalar qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Ford so'raganlarga mana. Ya'ni o'sha dastavkani bemalol yo'lga qo'ysangiz bo'laveradi. To'y tashkilotlar ham bo'laveradi, eng qizi buning ichida. Qaranglar, ketishim. Sotildimi shep? Bo'l, sotilmadi. Boyka sotildimi bu? Nech pul bo'ldi? Sotilmadimi? Ha, o, deyapti birat. Aka sotildimi? Nech puldan qaytdi? Yo'q, qilmadi. Bo'laveradi. Boyka nech pul bo'ldi bu? Yarim. Charchamayapsizmi? Nech pul buga sotildi? 2.5. Yilichi. Qulluq bo'lsin. 4500 ga 2009 sotilibdi o'rtoqlar. Orqa bagajni yopib ham qo'yishmabdi. Odamlarga hozir u yoqqa boradi, shu bilan ketadi. Bo'ldi, endi yopildi akalar. Mana. Jigarlar davom etamiz sizlarga mokri svetdan akalar. Yili nechida aka? 16 puli ham qo'qi baho 7200. Kraskasi qanaqa? Polniy. Polniy o'rtoq kraskasi. Ha, yurganichi? 242000. Gazi ham bor. 242000 yurgan o'rtoqlar. Gazi ham bor, balonlari ham yangi bo'laveradi. Mana sizlarga krillarning holati, kalpaklarning ko'rinishi hamda avtomashinaning ichki salonlarining holati. Buni ham chiroyli qilib beraman, deyapti. Aka, motor, xadavoy, korobka toza. Go'zal. Yapıyor. Pulini ham chiroyli qilib kelishtirib berasiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa, agar pullarni ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz, deyapti. Hop, hop, hop. Mana sizlarga holati, akalar. Gaz o'rnatilgan, gidravlika, jelkor akkumulyator. Aha, hamda avtomashinaning bu tomondan ko'rinish padravniklari ham yo'qgan pechat deyap. Motor, xadavoy, korobka. O'ta ila go'zal akalar, o'ta o'tam. Mana balonlar. Holatlar. Yashang aka. Va do'stlar, ichki salonlar, linonim, polix, yenchi hol, bar, holat, orqa tomon, patolog, nimalar, tonirovkalar totilgan. Tonirovkaga ruxsat bormi? O'zim olib beraymi aka? Berasizmi hali? Ha, bo'ldi aka, olib beraman. Va do'stlar, mana sizlarga temir metan gaz balon va zapas balonlar ham tushmagan chizig'ini ko'ryapsizlarmi? Pollarni ko'rish. Narxi qancha? 7800. Variantchi. Endi bir 5500 qolganini sekin beraveradi. Bir 2 oyda. Bo'laveradi aka. Barter yo'llarichi. Barter любой mashinaga qila olamiz. Devo bo'lsa bu. Nomerda ayting. 91-li 483 3383 Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling, shep. Agar bismillohir rohmonir rohim. Kraskasi top toza 2019 chokka svetda jentra so'raganlarga elegant plusimi bu?
Telegram pulis o'rtoqda kraskasi top toza dedi akalar. Balonlari ko'ryapsizlar, yap yangi. Samama degan balonlar hamda avtomashina mana sizlarga salonini. Probegi qancha aka? Probegi 110 ming yurgan. Lino nim qilamiz, chimi bor akalar. Holati sidinglar, sveji barlar kojini orqa tomon patalo ko'rinishlari, holat ko'rinishi, magnitofon, bulla xudolas ukan. Mashina ideal holatda deyapti. Umuman kamchilik yo'q aka. Tonirovkani ko'ryapsizlarmi akalar? Beton. Tonirovka beton akalar va ichki salonlarni holati, ko'rinishi. Gentra so'ragan bratlarga. Xullas, oldi orqa pechat kraska toza, nomeri 009. Benzin akani? Benzin, zapas balon, damkrat kuruch tushmagan baloni daji. Xo'p aka. Texnik holat ham yo'q, joy-joyda. Bo'lavera, narx qancha? Alo. Voy aka, siyomga qilyapdim. Yo, aka. Aka, videoga kechpa chiqaraman hop. Narx qancha aka buni? 12.5 ming deyapti. Qancha tushib? 12.500 naqdga kami bor. Variant. Variant yo'q, bank qilib beraman. Bank qilib beramiz. Bo'lavera. Bozor oshnog'ayni qilmadimi na? 12100 qilishdi beraman. Bermaymiz. Nomerni ayting. 99. 99lik. 760. 760. 83 24. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar mana sizlarga elegant plusidan. Akalar, 2014 ga 15 kraskasi toza, stalnoy svetda, ukam gazlari bor deyapti. Balonlarni mana sizlarga holatlari, kalpaklarining ko'rinishi. Yurgani qancha edi? 337. Birinchi paysi 337 ming yurgan. Linonim, polik, sideniya, bar, orqa tomon bunga ham tonirovkalar qilingan. Ukam toza bir qo'l mashina javob deyapti. Motor kalovka. Kalovka sizga ochilmaydi. Hech qanday qo'l tegmagan mashina. Qo'l tegmagan. Qo'l tegmagan mashina o'rtoqlar. Ko'tatinadi mashina. Mana sizlarga holat ko'rinishlari. Ovozi ham bilinmaydi yurgan. Qayerda ko'zi bu? Asakani. Dokumentchi? Dokumenti o'zining nomi. Notarisdan ish gaplashaveramiz. Dokumentini o'zlarining nomida muammo yo'q. O'rtoqlar notarisda sanashga gaplashaveramiz. Xo'p do'stlar, 2012 yilgisidan sizlarga ko'ringlarchi. Elindim oppoqdan. Sezilsin tonirovkan deb qo'yingda. Akalar, oppoqdan kraskasi qanaqa buni? Toza. Yurgani qancha? 128 ming yurgan. Tonirovkan o'zingiz torttirdingizmi? Ha, torttirdik. Necha mingga tushdi? 150 mingga tushdi. Arzon? Yaxshi bo'ladi. 120 emas ekan, lekin 100 shekilli. 100. Bo'ldi. Akalar, reklama qilganman tonirovkani ham. Bundan oldingi shortsni ko'rsanglar, bor, o'zimiz akaxon ishonchli 13 razmer balon, mana sizlarga ko'rinishi. Kaltagi qanaqa aka buni? Top toza. Yurgani qancha dedingiz? 128. O'zini halol. Halol. Akalar, gaz qani gaz? Benzinmi bu? Benzinda yurgan mashina. Prostoy ekan-a? Benzinda yurgan o'rtoqlar, gaz qo'yilmagan hamda avtomashina mana sizlarga ko'rinishi. Salon, linonim, chexol. Aha. Ichki salon, torpeda, orqa tomon, patolog. Hop. Tonirovkaga ruxsati bo'lsa ayting, bo'lmasa o'zim olib beraman aka. Muammo emas u. Qancha pul bo'lsa o'zim to'lab beraman. Yasicha sotib olgan odamga ham o'rta rashiga Mahmudjon desanglar, libiga qo'yaveraveradi. Mana orqa tomonda. Oldi orqa pechat. Narx qancha? Narxi 4200 deyapti. Kami bor. Kami bor. 35 ga beramiz. Yo'q, balatroq. Petnoy rixtovka bo'lmi bunda? Yo'q, eshitdimi? Toptoz. Tirnalgan joyi ham yo'q. Hech narsa yo'q, toptoz. Notarisga gaplashaveramiz pulni. Gaplashaveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 95lik. Aha. 803. Aha. 52. Aha. 02. Variantchi? Borda variant. Necha puli borga? 2000 puli borga variant. Necha oyga? 1 yilga beramiz. 1 yilga 6 oy. 2000 puli borga akalar, bemalol 1.5 yilga daji beraveraman deyapti. Telefon qilaman. Gap yo'q, necha puldan to'laydi shunda doimo? Oymoy bo'lib beramiz, kelishamiz. Maslahat qilamiz akalar, uyog'i o'zlarga bog'liq. Bemalol telefon qilinglar. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar. Sotilgan hamda sotilmay qolganlardan sizlarni e'tiboringizga havola qilaman hozir akalar. Qo'qon mashina bozoridamiz. Aka, necha pul bo'ldi bu? Yilichi. Necha? Do'stlar, 7700 ga sotilibdi, lekin yilini aytmadi. Aka, sotildimi? Yo'q. Sotilmadi. Next 2. Necha pul bo'ldi aka? Sotilmadimi? Bo'laveradi. Keyin safar sotib yuboramiz aka. Spark chiqyapti aka. Spark.
Aka ne shul bo'ldi bu? Yili necha edi? 18-79 ga bermadingiz. Toza 3-chi payiz sani bermab turdi. Aka sotildimi? Ne shul bo'ldi? 5. Yilichi? 6. Ulug' bo'lsin, tozami? Betnosi bor 5000 ketib. Sotildimi aka? Sotilmadi akalar. Captiva. Ne shul bo'ldi aka Captiva? Ne shuldan? 10da. Yilichi? 2010 da 10 minge berishmabdi akalar. Qaytibdi bozor. Gap yo'q. Qo'qon mashina bozordamiz aka. Like bosib qo'yinglar. Telegramdan Arzon Baraka bozor degan kanal bor. O'tib bemalol aloqaga chiqinglar. Opisaniyada, kommentariyada hamma silkalar qoldirilgan o'rta aloqaga chiqinglar. Nexia 1 chiqardi akalar. Ne shul bo'ldi aka? Yilichi? 99 o'rtoqlar 4000 edi, lekin ishonmayman. Boy aka ne chul bo'ldi? Sotilmabdi o'rtoq. Buni syomka qilganman, videolarda bor batafsil ma'lumotlar. 2013 5250 ga baraka bo'libdi. To'ylarga mininglar, o'g'il boqqanga. Nesli bermadingiz? 6400 yili nechida? 2011 ni 6400 ga berilmabdi o'rtoqlar. Oppoq lassa mana akalar. Sotildim aka? Ne shul bo'ldi? Qulluq bo'lsin. Yili nechchi? 13. To'ylarga mini aka, 3-chi payiz 2013 5600 ga ketib o'rtoqlar. Aka ne shul bo'ldi? Assalomu alaykum. 2009 da 3600 ga bermabdi o'rtoqlar, stalnoy svetda 13 razmer balon. Yaxshi narxligini aka, nimaga bermadingiz, brat? Hozir hech kimda pul yo'q bo'lsa. Boy aka sotildim boy aka. Nech pulga? 22. 22 8500 ga o'rtoqlar baraka bo'libdi. Gap yo'q. Qanaqa mashina ko'ryapsiz? Ey tokam. Sotilmabdi. Qalay bir bozorda aylandingizmi? Ko'rsatavering kameraga. O'zimiz obunachi brat o'rtoqlar Nexi 2 mana. Kecha Andijondan diktatorlar semcha qo'yibdan kechirim telefon qiladi. Ikkinchi ko'rsatib qo'yibsiz. Opdagan. Akalar, qalay bo'ldi Nexi 2 aka? Xolis odam. Xolis fikringiz bildiring. Barmin narsani ishonishmaydi. Nexi 2 da narxlar yaxshi. Ko'rdinglar o'rtoqlar. Mana yana bitta Nexi bor. Sotildimi aka bu? 3800 ga tutdi 99-yilgi oppoq buferi qorasidan o'rtoqlar. Eslatib o'taman, Qo'qon mashina bozoridamiz akalar. Kelaverasizlar, mana bozor tugayapti akalar. Nexi 3 Aveo chiqyapti. Aka sotildimi? Nechi bo'ldi? 11000 bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi aka. 11000 bo'ldi akalar. Nexi 3 ketdi mana. 20 menimcha. Nechi pul bo'libdi? 2018 11500 ketdi. Sotildimi aka? İki mi yigirme neç buraya kaptı? 13.5'ye. Oho 13.500 gibi 2.20'ye. Bu oldu o tane ki. Hopa. Ne şurba oldu ki bu? 13.5'ye bir. Ne çıge? Ahmet Can. Evet. 4.000'ye buldu. Yaşayın yaşayın. Yemin soru olmadı makiler. Bu oldu kap yok. 4.000'in 2.000'in 7.000'i satıp da gider. Yine bir de centra keli yaptı orta olarak. Öyleyse centri şıkı. Centra centra. Satıldı makiler. Hey brat. Men ham olaman u jentri o'shanda gaplashamiz birinchi payz sekin o'rtoqlar. Aytmadi lekin. Yana bitta jentri chiqyapti o'rtoqlar luklar bilan ko'raylikchi. Boy aka nechi pul bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? Nechi puldan qaytdi? Yili nechi o'zi? Nechi puldan qaytyapsiz? 19-9 mingda kamini qilib beraman deyapti o'rtoqlar. Narx so'ramayapti, yaqinlashmayapti odam. Boy aka sotilmadimi? Aka sotildimi bu? Sotilmadi. Oo, Captiva konditsionerlar bilan sotildimi aka? Sotildimi? Sotilmadi. Bu aka nechi pul bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? Sotilmadimi? 7000 ga beramiz. Yili nechchi? 2017 7000 ga berib yuboramiz deyapti. Ey, nomerini yozib oling. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Aka sotildimi bu? Sotilmadi. Bitta ortada.
Nömeri? 143 bin yürüyen 7 bin bir oranı bir yaptı. İşki bozları alakaya çıkıyor asla. 17, 7 bin ya? Birinci payı istersin. Nömeri ne çeki? Avtobozor kanalı gibi uçuyorlar ki de nömeri bile çıkar. Her şey 203 nömeri borken alındı. 7 bin gördü oğlan. Damas soruyemiz xos. Aka ne şulu oldu Damas? Ne iş bu oldun da? Durmayın. Qolgani ne iş bu? Qolgani 9 minga bo'ldi. 9 minga bo'ldi. Opshi 9 minga bo'ldi. 9 minga. Bo'ldi aka. 2022 ekan-a, nechta oyga? Qaysi do'st? Do'stlar, 5-6 oyga opshi 9 minga 2022 salafani sotilib turibdi, mana. Gap yo'q, 4 minga sotilibdi. Aka nechta bo'ldi? Aytyapsizmi, nechta pulga bermadingiz? Ha? 5800, yili nechta edi? 13 ta 5800 ga bermapti akamiz. Kraskasi tozami? Ozgina bor, bo'laverar. Aka necha pul bo'ldi? Yilichi. 19 da 11 mingga ber, sotdingiz. Pullug' bo'lsin aka, to'ylarga mining. 2019 11 ming. Hoja aka necha pul bo'ldi? Necha pulga sotamiz? Sotting, sotting. Aka, baraka bo'ldimi, baraka? Necha pul bo'ldi? 8 ming bo'ldi. Yilichi. 22-8100 naqdga. Tanirovkalar bilan 12 razmer balon, o'rtoqlar gazlar qo'yilgan. 13 bitta razmer almashtirasi balon akalar minib yuraverasizlar. Ketdi mana damas. Yangisidan. Sotildimi aka? Yilichi. Qulluq bo'lsin. 4300 ga 2012 baraka bo'libdi akalar. $2,800,000 orta olar, üçüncü payısı mokri svetli orta olar, gap yok. Mokri mi, cika iki mi olar? $2,011 mi? $15,48 gibi bilmediler. Kraskası var. Ye? Şu düşünmedim. $2,015,48 kılıçtı orta olar, kımmadı maşına, gap yok. Boyka satıldı mı bu? Neç buldan kaydı? Yılın etçi bunu? 2014-16 13.000'e vermediler. Telefon numarayı zaten koyun. 697-43-69-91'lik ortalar. Telefon kloraslar. Gap yok. Satıldı mı bu? Satıldı. Neç bulge? Kulluk basın. Yılın etçi. 14. Toza. Yürgeni kança? 245. Kraske var mı? 245 bin yürüyen ortalar 2014. 6 bin buruz ya. Bro 6 iken de bu. Şunçu ne kendi? Yapıyor. Hakan salamu aleyküm. Çerçeğe yapsın. Yapacağımsız. Toybalı buna gel. Rahmet hake. 2014'e 6 bin buruz ya satılıp. Oho sakka diskler buna kadar. Satıldım hake bu. Neç bundan kaçtı? 2 yana. Neç bulge verasız? 3'e verasız. Numarızı ayıp koyun. 587-883. 90? 90. 90'lı 587-883 ortalar 3000'e veramız. Yeli net çöken? 92. Gap yok. Saka diskilerde sezdirip koyup koyup ortalar. O ana. Yazlarını verip koyu yaptı. Ben sizlerge 21.07. Oy. Hakeler bir muhalaka geçik orasılar. Hazır gün numarıya telefonu sel bula. Satıldı mı? Hop aga. Akalar sotildimi bu? Bularda sotilmayapti. Voy voy voy, Malibu janoblaridan hozir so'raymiz akalardan. Qani? Aka sotildimi? Nech pul bo'ldi? Qulluq bo'lsin. 22.5. Yilichi? 18 hozir. 2018 top toza 22500 ga o'rtoqlar baraka bo'libdi. Gap yo'q. Anjon juma kuni yakshanba kuni bo'ladi aka. Boradigan bo'lsangiz yakshanba kuni boravering. Yakshanba kuni yaxshi bo'ladi. Yakshanba kuni o'tinglar katta bozor bo'ladi. O'ti o'ti. O'sha sal arzonroq ekan. Mashina ham simidan bo'ladi aka. Salmas anchalar arzon anjon. Bo'ldi aka, kanalga bir omad qomad deb qo'ying. Polvon nima gap? Zo'r gap. Achki dahshat u. Yashanglar, sog' bo'linglar. Bu taraf futeshchi. Aka nech pul bo'libdi? Sotildimi akalar? 5000. Yilichi.
2003 5000 ortalar ketti 13 razmer balonları bile. Kulluk basın aka töyler gemiyinler. Satıldı mı aka? Evet tokan. Davay yazını basın. Ne şunu buldu aka? Yılıçı. Kulluk basın töyler gemiyinin. 2010 4500 ortalar baraka boptu. Gap yok. Captiva'nı soruşturma ilacı yok. Nexus 3 ilacı bası. Soruyma ortalar. Naman soruptu. Damaz neç pul öptü aka? Salamu aleyküm. 22. 9 yarım. Variant mı? Aldığından neç pul? 2000. Koyan neç oda verişke? Hızını açıp 7 yarımın uç oda böl verişke? 9 yarımge. 22. Yap yenge. Yap yok aka. Kulluğu basın. Uç oda ortalar öptü bana akalarımız. 2000 girmi 2000 bit ya. Yap yok. Ooo paketler devam etmez. Bu aka neç pul buldu? Satılmadı mı? Olur hadi satılmadı. Aka neç pul buldu neksi? 3800. Yılıçı? 9. Kulluk basın. Zor yaptı. 3800'ge. 3800'ge dedi. Aka yerde yok da oğlası. Assalamu aleyküm. Çarçıvayım. Nasıl da koyun yeni kenarge. Haa yaşayın Murat. Vay okeyler 3800'ge neksi 2 ket. 2009 eken bu yönde. Şimdi böyle adatta kiranı yorsa böyle adı. Halat görünüş şahsiyken hakeler. Nasıl da güvaksızlar. Çötki eken lekin görünüşü. Sağ olayım Murat. Satıldım aka. Ne çul bu aldı? 7200. Yılıçı? 17. Kulluk basın aka. 7200 2017'ye. Opçuk bit yaptı aka armez. Oşka doğru haydi yaptı Murat. Centra. Bu aka satıldı mı? Hop eşitmedi akamız. Nexus 3 yaptı. Satıldı mı aka? Ne çul bu aldı? Assalamu aleyküm. Ne çul bu aldı aka? 8200. Yılıçı? 2018. 2018 19 8200. Kulluk basın. Töyler geminiler. Aka, köp savol bergim kelmayap çünkü ko'ryapsizlar, probka bo'lyapti, orqadagilar jahli chiqib ketishi mumkin. Akalar, nech pul bo'ldi? Bo'ldi. Hop, tushunarli. Voy, voy. Hoja aka, nech pul bo'ldi? 3800. Yilichi. Kulluk basın aka, tozami? Toza. 2013 birinchi paytda ekan. 5800 ga tozasi ketib turdi. Yani, rektorlar bor ekan. Orqaga tonirovkalar tortib qo'yibdi. Sezdim. Satıldı mı aka? Satılmadı. Satıldı mı? Ya yani satılmadı akalar. Qora spakki qop qora plex tortib qo'ysa bo'lmi? Shunaqa o'tiradi ekan o'rtoqlar. Oshchi zo'r bo'ladi ekan. Eslatib o'taman aka, Qo'qon mashina bozoridamiz. Qo'qonda kelaverasizlar akalar. Chorshanba kuni bo'ladi, har chorshanba. Shanba kuni ham bo'lyapti deb eshitdim, lekin o'zim kelganim yo'q hali. Aka sotilmadimi? Neç buldan kaçtı? Bilmem, bella bella mouse geldi. Böldü, böldü. Eke, maşından hop gitken hep durdu. Rakamız bilmeydik ya. Bu eke satıldı mı? Neç bul buldu? 5 yer. Yılıçı? 13. Kulluk basın 2013 5500 ge. Birinci payı isteyken bir yamurta olar. Zor oldu. Eke neç bul buldu? Hop buladın. Eke satıldı mı? Satıldı mı şep? Satılmadı ortakla. Eksi 3 ortakla bari cevap vermedi. Satıldı mı şep? Olin çekege. Ne şul bol da ki? Yılıçı. 8000 yılı ne çeke? Kulluk basın töyler gemini. Yılı ne çeke bunu? 17. Dostlar 2017'ten yılı işler çıkarılgen. Bitti kanalda kraske var. Koreyapslar Nexus 3. Bana bunu kanki bir cv salonu bilen. Avtomaşini. Hop yürgeni kanca bunu ki? 175.300 avtomat karobka 175.000 ana dostlar 512 km konditsionerlar ishlab yotibdi pioner magnitofon nima kamchiligi bor mashinada aka motor xadavoy karobka zo'r qayerdagi mashina balonlari ko'ryapsiz o'rtoqlar avtomashina mana sizlarga 6 mon nikel ablisovkalar bilan yaypanda mashinasi ukam kamchiligi yo'q deyapti oladi faqat minib yuraveradi demoqda nech pullar qaytyapsiz 8000 ga bermadi 8000 ga bermadingiz. 8100 bo'lsa beramiz. 100 qo'shsa o'rtoqlar ana sizlarga bo'ladi. Variantchi. Variant yo'q. Kapital qilib beramiz. Kapital bank qilib beramiz. O'sha bank deyapsiz o'ki, Liboy viloyat murojaat qilaversinmi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Gap yo'q. Nomeringizni ayting. 201 0380. 81 ga ukam berib yuboraman deyapti telefon qo'yinglar. Bank qilib beramiz. Kapital bank 12 viloyat ukam javob demoqda. Sog' bo'ling aka. Boy aka nech pul bo'ldi boy aka? Yılıçı, kulluk basın aka.
2005 4500 ga baraka bo'pti akalar gap yo'q. Boy aka sotildimi boy aka? Hech bular qaytdi. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Sotildim aka. Necha pul bo'ldi? 3600. Yilichi. 6. Bulluq bo'lsin aka, to'ylarga mening. Gap yo'q. 3600 ga? 3600 ga akalar. Damas minib ketishyapti, qaylar, Damas 1. Trailblazer, inaman deydiganlar. Bitti like bossinglar akalar, mana shu yerda nazar ko'rsatdimmi, meni beraverasizlar. Like bosgan odam mana shu Trailblazer minib yursin o'rtoqlar. Kam Trailblazer minsin o'rtoqlar. Qancha bermadingiz? 5000 ga bermabdi. Bermadim deb so'radim. Boy aka necha pulga sotdingiz? Sotilmadimi? Sotilmadi o'rtoqlar. Matizdan chotki video qilganman. Necha pul? Yilichi? 2007 4000 ga katta, lopti ham olib katta aka. Ey odamlar. Aka. Necha pul oldi? 41 ga. Yilichi? 2008 4100 ga. Qulluq bo'lsin akalar. Zo'rib.